Assalomu alaykum Transformers Education kanali obunachilari. Kanalimiz obunachilari tomonidan berilayotgan savollarga javob berishni boshlaymiz. Robototexnika sohasini nima uchun o'rganish kerak? Uni qanday foydasi bor yoki uning ahamiyati? Robototexnika sohasining ahamiyatini tushuntirishimizdan oldin, demak, e'tibor bersak, har bir sohaga robotlar kirib bormoqda. Meditsina, ishlab chiqarish, umuman oddiy turmush tarzimizgacha kirib bormoqda. Aytishimiz mumkin, ovqat qiladigan robotlar ishlab chiqarilyapti. Rivojlangan mamlakatlarda allaqachon bu sohalar ancha yuqori darajada rivojlanib bo'ldi va O'zbekistonga ham mana shu sohalar, mana shu robotlar kirib kelyapti. Robotlar demak ko'p sohalarda qo'llanilar ekan, robotlarni ishlab chiqaruvchi mutaxassislarga, ya'ni robototexniklarga bo'lgan talab yuqori bo'ladi. Va bu sohani talabi oshishi esa bu soha mutaxassislariga nisbatan maoshning, ya'ni bu soha mutaxassislarining daromadini yuqori bo'lishini ta'minlaydi. Demak, robototexnika bu 21-asrning eng talabgor sohalaridan biri.